Xalqaro kechirim tashkiloti 25 oktyabr Ilhom To'xtining tug'ilgan kuni munosabati bilan e'lon qilingan bayonotida Xitoyning Sharqi Turkistondagi zulm va bostirishlarni yo'shirish tirishchanligining yo'qqa chiqqanligini, Sharqi Turkistonda hech qanday maxfiy bir ish qilmaganligini ta'kidladi va Ilhom To'xti da'vosini davomli qo'llaydiganligini bildirdi. Xitoy Sharqi Turkistonda atalmış radikalizmga qarshi turish va halol tushunchalarning kengayib ketishiga qarshi turish nomi ostida kishilarni cho'chqa go'sht yeyishga majburlamoqda. Yaqinda Qashqar universitetida o'tkazilgan bayroq chiqarish marosimida Xitoy doiralari radikallikqa qarshi turishni yemaklikdan boshlash kerakligini ta'kidlagan. Xitoyda cho'chqa zukumi virusi tarqalayotgan bir paytda Sharqi Turkistonda bu xil tashviqotning elib berilishi diqqatni tortmoqda. Xitoy kommunistlari Sharqi Turkistonda boylar va sarxillarni xohlagancha tutib yo'qotishni davomlashtirmoqda. Eng yangi uchurlarga asoslanganda G'o'lji shahridagi dongli xayri-saxovatchi savdogar Nurtay Hojim Xitoy soqchilari tomonidan maxfiy holda tutib ketilgan. Nurtay Hoji G'o'ljida yetimlar maktabi qurgan va boshqa xayri-saxovat ishlari bilan tanilgan shaxs. Xitoyda rasmiy ziyoratda bo'lgan Yaponiya bosh ministri Abe Shinzo Xitoy rahbarlari bilan ko'rishganda Uyg'urlarning lagerlarga qamalish masalasini tilga olganligi bildirildi. Kyoto agentligining xabar qilishicha, Abe Shinzo Xitoy bosh ministri Li Keqiang bilan ko'rishganda Uyg'urlarning kishilik huquq vaziyati haqidagi andisini o'tirib qo'ygan. Lekin Xitoy taratqullari bu vaqt xabar bermadi. Fransiya, Germaniya, Rossiya va Turkiya 4 davlat rahbari 27 oktyabr İstanbulda Suriya masalasi bo'yicha boshliqlar yig'ini o'tkazdi. Yig'inda Idlibdagi urush to'xtatish masalasi va rayondagi yangi vaziyat muzokara qilindi. Yig'in oxirida o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida Suriyada ijro qilinayotgan urush to'xtatishning va militant tashkilotlarga qarshi kurashning davomlashtirilishi kerakligi ta'kidlandi.